Birinchi shaxsiy kompyuter. Birinchi qulay player. Birinchi sensorli smartfon. Shubhasiz Applening barcha mahsulotlari o'z davri uchun revolyutsiya bo'lgan. Kompaniya esa o'zining 44 yillik faoliyati davomida doimo birinchilardan bo'lgan. Shunday ekan, ushbu dasturimizda Apple kompaniyasi haqida ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Tayyormisiz? Qani unda, boshladik. Apple kompaniyasining muvaffaqiyatini uning asoschisi Steve Jobssiz tasavvur qilib bo'lmaydi. U 1955-yilning 24-fevral kuni Mountain View shaharchasida Abdul Fatoh Jon Jondali ismli talabaning uyida tavallud topgan. Uning ota-onasi oila qurmaganligi uchun Steve'ni Paul va Clara Jobs ismli insonlar asrab oldi. Steve yoshligidan elektron qurilmalarga qiziqa boshlaydi. 12 yoshida u o'zi kabi fikrlaydigan Steve Wozniakni uchratdi. Maktabdan so'ng Jobs mashhur Atari kompaniyasida o'yinlar bo'yicha dizayner, Wozniak esa HP kompaniyasida muhandis sifatida ish boshlaydi. Ko'p o'tmay Wozniak o'zining birinchi shaxsiy kompyuterini ixtiro qilishga muvaffaq bo'ldi. 1975-yili u o'z ixtirosini avvaliga HP rahbariyatiga, so'ngra Jobs ishlayotgan Atari kompaniyasiga taklif qildi. Afsuski, ikkala kompaniya ham Wozniakning g'oyasini rad etdi. Shunda tushkunlikka tushgan ikki do'st o'zlarining kompaniyasini ochishi kerakligini tushundi. 1976-yili ular Jobsning garajida yangi Apple Computers nomli kompaniyaga asos solishdi. Avvaliga ular Wozniakning ixtirosini yaxshilab, uni Apple 1 deb nomlab sota boshlaydi. O'sha vaqtlarda kompyuterlar faqat kompyuter ishqibozlari uchun yig'ib berilgan. Apple 1 esa barcha insonlar uchun qulay bo'lib, uni shunchaki televizorga ulash kerak bo'lgan. O'zining ilk muvaffaqiyatini his etgan kichik kompaniya uchun endilikda investorlarni topishi kerak edi. Tinimsiz harakatlar evaziga Jobs Ronald Wayne ismli insonni topishga muvaffaq bo'ldi. U kompaniyani tashkil etish uchun 92 ming dollar naqd pul va 250 ming dollar kredit liniyasini ochib berdi. '77-yili kompaniya o'zining Apple 2 kompyuterini ishlab chiqardi. Bu kompyuter zamonaviy ko'rinishga ega bo'lib, undagi rangli grafika bilan ishlash imkoniyati uning savdosini aql bovar qilmas darajada ko'tardi. Umumiy hisobda Apple 2 5 million nusxada sotilib, 80-yillarda eng ko'p sotilgan personal kompyuterga aylandi. 83-yilning boshida Steve Jobs kompaniya muammolarining hammasini hal qila olmasligini tushunib, o'sha vaqtdagi Pepsi kompaniyasining bosh direktori Jon Scullyni Apple kompaniyasiga bosh direktor etib tayinladi. Jon Scully kelishi bilan foydani oshirish uchun yangi qurilmalarni loyihalashtirishga to'sqinlik qildi. Bu ko'rinishga Macintosh ustida ish olib borayotgan Steve norozilik bildirdi. Tabiiyki, bu holat Steve va Jon orasida kelishmovchilikni keltirib chiqardi. Shunda Jon Scully kompaniyaning yirik aksiyadorlari bilan til biriktirib, Jobsni kompaniyadan chetlatdi. 1989-yilda kompaniya o'zining Apple 3 kompyuterini taqdim etdi. Ammo ushbu mahsulotning bozori yaxshi bo'lmadi. Jobs ketgandan so'ng kompaniya inqirozga uchray boshlaydi. Yangi loyihalarga kamroq pul ajratilgani bois, kompaniya faqat eski Apple 2 va Macintosh kompyuterlari savdosi bilan shug'ullangan. Bu vaqtda Steve o'zining yangi Next va Pixar nomli kompaniyalarini tuzishga muvaffaq bo'ldi. Next kompaniyasining asosiy vazifasi yangi operatsion tizimlarni tuzish, Pixar esa animatsion filmlar bilan ishlashga xizmat qilardi. 1993-yili Apple kompaniyasi o'zining omadsiz qurilmalaridan biri bo'lgan Newton Message Pad nomli qurilmani namoyish etdi. 1994-yili esa kompaniya Quick Take nomli ilk raqamli kamerani namoyish etdi. Ko'p yillar kompaniya zararga ishlaydi. Xullas, Apple'ning Steve Jobsni qaytarishdan boshqa chorasi qolmaydi.
1996-yilning 20-dekabr kuni Apple kompaniyasi Next kompaniyasini 429 million dollar evaziga sotib olishga majbur bo'ldi va shu yo'l orqali Steve Jobsni qaytardi. Bu hodisa Apple kompaniyasining vaziyatini tubdan o'zgartirib yubordi va Jobs hammasini yangidan boshlaydi. U barcha zarar keltirayotgan loyihalarni yopadi va ishchilar sonini kamaytiradi. O'sha paytda u kompaniyada ishlayotgan yosh, qobiliyatli Jonathan Ive'ni uchratdi. Steve uni bosh sanoat dizayneri etib tayinlaydi. Kompaniya barcha resurslarni yangi loyihaga yo'naltiradi va bir necha oydan so'ng yangi iMac kompyuterini barchaga namoyish etadi. 1998-yili kompaniya iBook kompyuterini ham ommaga taqdim etdi. 2001-yili Apple iPod nomli qurilmani ishlab chiqardi. Qurilmaning minimalistik dizayni va qulayligi tez orada ommalashdi. 2003-yili esa iTunes musiqiy dasturi namoyish etildi. 2007-yili esa kompaniyaning eng mashhur taqdimotida revolyutsion iPhone smartfoni namoyish etildi. Ushbu qurilma barcha smartfonlar aslida qanday bo'lishi kerakligini belgilaydi. Aynan shu yo'la kompaniyaning iMac, iPod Touch, Apple TV kabi mahsulotlari bozorda paydo bo'ldi. 2008-yili kompaniya o'zining App Store ilovalar do'konini ishga tushirdi. Shuningdek, 2008-yili MacBook Air noutbugi va iPhone 3G smartfoni, 2009-yili esa iPhone 3GS smartfoni namoyish etildi. 2010-yili kompaniya o'zining iPad nomli birinchi plansheti va iPhone 4 ni taqdim etdi. 2011-yili Steve o'z o'rnini Tim Cookga bo'shatdi. Aynan shu yili Apple kapitalizatsiyasi 662.9 milliard dollarga yetib, ilk bor eng qimmat kompaniyaga aylandi. Shuningdek, kompaniyaning yangilangan iPhone 4S smartfoni ham bozorda paydo bo'ldi. 2011-yilning 5-oktyabrida esa 56 yoshli kompaniya asoschisi Steve Jobs dunyodan ko'z yumdi. Yili kompaniya uchun omadli keldi. Shu yili kompaniya iPhone 5, Retina ekranli MacBook Pro, iPod Touch 5G musiqiy playeri va yangilangan iMac qurilmasini namoyish etdi. Bir yildan so'ng esa kompaniya ilk barmoq izi skaneriga ega bo'lgan iPhone 5S va nisbatan arzon 5C smartfonlarni namoyish etdi. 2014-yili katta mashhurlikka erishgan iPhone 6 va 6 Plus smartfonlari, 2015-yilda esa 6S va 6S Plus smartfonlari namoyish etildi. 2016-yili kompaniyaning iPhone 5 ni eslatuvchi SE smartfoni va 7-chi avlod smartfonlari bozorda paydo bo'ldi. 2017-yili esa birinchi iPhone smartfoni chiqqaniga 10 yil to'ldi. Shu munosabat bilan Apple iPhone X nomli smartfonni taqdim etdi. Smartfon qirqilgan ingichka ramkali, inson yuzini tanuvchi Face ID nomli tizimga asoslangan revolyutsion qurilma bo'ldi. Shuningdek, navbatdagi iPhone 8 va 8 Plus ham aynan shu yili namoyish etildi. 2018-yilning 12-sentyabr kuni Apple o'zining navbatdagi taqdimotini o'tkazdi. Taqdimotda 3ta iPhone XS, iPhone XS Max, nisbatan arzon iPhone XR smartfonlari va Apple Watch Series 4 smart soati omma e'tiboriga taqdim etildi. 2019-yilning 10-sentyabrida esa iPhone'ning 11-avlod smartfonlari, ya'ni 11, 11 Pro va 11 Pro Max insonlarga taqdim etildi. Kimning 20-yilning boshida insonlar karantinda niqoblar orqali Face ID tizimi yaxshi ishlamayotganiga norozilik bildira boshlashdi. Bundan foydalangan kompaniya iPhone 8 ni takrorlovchi barmoq izi skaneriga ega yangi iPhone SE ni namoyish etdi. Shuningdek, yil so'ngida Amber chipiga asoslangan MacBook, iPad Air 4 plansheti va iPhone 12-avlod barcha smartfonlarini taqdim etdi. 2021-yilning aprel oyida ham Apple o'zining yangi taqdimotini o'tkazdi.
Taqdimotda kompaniya yangilangan iMac, Ember chipiga asoslangan iPad Pro, yangilangan siyoh rangli iPhone 12 va kichik buyumlarni qidirishga ixtisoslashgan AirTag kabi qurilmalarni namoyish etdi. Kompaniyaning navbatdagi taqdimoti shu yilning sentyabr oyida o'tkazilishi kutilmoqda. Taqdimotda iPhone'ning 13-chi avlod barcha smartfonlari va boshqa yangiliklar namoyish etiladi. Shuningdek, kelajakda kompaniya elektromobillar ishlab chiqarishni rejalashtirayotgani haqida xabar berdi. Bu borada taniqli Tesla kompaniyasi bilan hamkorlik ishlari boshlab yuborilgan. Ayni vaqtda kompaniyaning kapitalizatsiyasi 2.19 trillion dollarni tashkil etib, 147 mingdan ortiq kishini ish bilan ta'minlaydi. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa yoki shunchaki foydali bo'lgan bo'lsa, unda like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Shunda siz bizning qiziqarli videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Siz bilan har doimgidek Faktlar TV'da kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.